jannatga taklifnoma adam uskusa uchinchi qism pop islomga da'vat qilmoqda ismoilni bir do'stim orqali tanigan edim bir necha marta uning uyida mehmon bo'ldim uning lotin amerikasidagi faoliyati haqida soatlarcha suhbat qurdik har safar uyga borganimda u yerda kolumbiya braziliya argentina ispaniyadan kelgan musulmonlarga duch kelardim u favqulodda suhbati shirin inson edi islomga kirish hikoyasini o'z og'zidan yozib oldim avval ismi komis duk santos bo'lgan endi esa hoji ismoil u yigirma ikki yil cherkovda pop bo'lib ishlagan va keyin islomni qabul qilgan nega musulmon bo'ldim xristianlarni islomga qanday da'vat qilaman musulmonlarning aqidasi nomli kitoblarning muallifi hamdir hoji ismoil ayoli hadicha va nevarasi nejah bilan birga braziliyada uyma uy yurib insonlarga islomni anglatadi hoji ismoil hayot hikoyangizni tinglashni xohlardim musulmon bo'lishdan avval qanday poplik maktablarda ta'lim oldingiz eng ilmli pop bo'lish uchun o'n uch yoshimdan beri mujodala qila boshladim tinmay ilm oldim o'n sakkiz yoshimda nubuvatning ovozi nomli cherkovga o'qishga kirdim u yerda muqaddas kitobni butunlay yod oldim keyin esa yana uch yil tavrot haqida izlanishlar olib bordim va tangrining cherkovi nomli oliy maktabda to'qqiz yil ta'lim oldim nihoyat pop bo'lib chiqdim sao paulodagi eng ilmli pop bo'lganim uchun bir yo'la beshta cherkovning boshqaruvini menga topshirib <Sessizlik> qo'yishgandi qanday qilib musulmon bo'ldingiz cherkovga kelgan insonlarga vaz qilardim vazlarimda har doim dunyodagi eng haq din xristianlik ekanligini iso masihga iymon keltirishlari haqida gapirardim bir kuni vazlarimni eshitgan boshqa bir pop huzurimga keldi va biz insonlarga eng ko'p qiziqish ko'rayotgan din xristianlik deymiz ammo statistika bunday demaydi eng ko'p qiziqish ko'rayotgan din islomdir va tez yoyilmoqda deb qoldi men ham unga dunyoning eng katta problemasi islom bo'lsa qanday qilib tez tarqalsin dedim u esa yanglish fikrdasan musulmonlar yomon insonlar emas ular bir kunda besh mahal namoz o'qiydi dedi musulmonlarning bir kunda besh mahal namoz o'qishini eshitib hayratlandim nimasi hayratlanarli men bir pop bo'lib turib bir kunda besh mahal tangriga yuzlanmayman haftada bir kun cherkovda ibodat qilamiz ular oddiy musulmon bo'lsa qanday qilib besh mahal tangri qarshisiga chiqadi u tanishim yana musulmonlar bir yilda bir oy ro'za tutadi dedi men bo'lsam beshta cherkovning boshqaruvchisi bo'lishimga qaramay bir yilda uch kungina gün ro'za tutardim yana meni o'ylantirib qo'ygan narsa musulmonlarning faqir yetim va bevalarga yordam berishlari ehsonlari bo'ldi boshqa bir kuni esa bir tanishim qizidan shikoyat qilib keldi qizi xristianlikdan chiqib musulmon bo'lgan ekan mendan qizi bilan gaplashib uni yo'lidan qaytarishimni iltimos qildi men ham musulmonlarning kamchiliklarini topib u qizga islomni yomon ko'rsatish maqsadida musulmon jamoatlarining ichiga kirishga ahd qildim saua paulodagi lotin amerikasi islom markaziga borib u yerdagi musulmonlarga islom bilan bog'liq ma'lumotlar olmoqchi ekanligimni aytdim markaz mudiri islomni qaysi jihati seni qiziqtiradi deb so'radi hamma jihati dedim u meni masjidga olib bordi qirq olti yoshga kelib umrimda birinchi marta masjidga kirdim u yerda bilol ismli bir braziliyalik musulmon bilan tanishdim u menga islomni anglata boshladi meni dahshatga tushirgan narsa tavhid tushunchasi bo'ldi chunki tug'ilganimdan beri tangri uchtadir deb kelgan biriman axir qanday qilib tangri tek va yagona bo'lishi mumkin derdim o'z o'zimga undan iso masih haqida so'radim iso alayhissalom bir payg'ambardir va har bir musulmon uni yaxshi ko'radi dedi u menga qur'on injil tavrot izlanishlari nomli kitobni sovg'a qildi kitobni olib uyga keldim uch kecha kunduz uydan chiqmasdan u kitobni o'qib chiqdim kitobda qur'on injil tavrotdan dalillar keltirilib tavhid tushunchalarining qur'onda to'planganligidan bahs etilgandi shundan so'ng duo qilishga tushdim robbimga meni iso masihning haq diniga ye yetishtir der edim alloh meni eshitdi islom haqidagi shubhalarim chang to'zon kabi tarqaldi ketdi oilamni bir joyga to'pladim va musulmon bo'ldim dedim qanday <laughs> qabul qilishdi boshimga balolar yog'ila boshladi tabiiy xotinim sen rostdan ham musulmon bo'ldingmi dedi ha dedim u esa bugundan boshlab sening xotining yo'q men bir terroristga xotin bo'la olmayman uyni tark qilishing mumkin dedi men ham uydan ketdim onamnikiga bordim onam musulmon bo'lganimni eshitib senda o'g'lim yo'q deya uydan chiqarib yubordi meni yaxshi ko'radigan bir opam bor edi unikiga ketdim opam sening ismingni ham eshitishni istamayman daf bo'lib ket deb quvib yubordi yop yolg'iz ko'chada qolib ketdim keyin lotin amerikasi islom markazining masjidiga bordim va u yerda naq sakkiz oy yotib yurdim bularning hammasi bir imtihon eda sakkiz oydan keyin hayotim izga tusha boshladi bir uy ijaraga oldim xotinimni otasi qiziga eringni ishonchiga aralasha olmaysan biz uchun sen ahamiyatlisan sen diningni o'zgartirmasdan xristianlikda qolsang bo'ldi ering bilan yarash debdi <laughs> biz yarashdik oilamga islomni anglatishga tushdim vaqt o'tib hammasi musulmon bo'ldi alhamdulillah cherkovdagilar qanday qabul qilishdi musulmon bo'lgan kunim cherkovdan ketgan edim pop bo'lgan o'rtoqlarim meni uchrashuvga taklif qilishdi to'qqiz kishilik poplar guruhi braziliyaning shimolidagi eng katta xristian olimini olib kelishdi har oyda maoshingdan tashqari senga yana olti ming dollardan maosh berib boramiz bu yo'ldan voz kech dedilar qabul qilmadim ular menga to'rt savol so'raymiz agar javob bera olmasang cherkovga qaytasan deyishdi men ham bo'pti dedim ikki rakat namoz o'qidim va allohga po'plar qarshisida meni mag'lub qilma deya duo qildim ular so'rashdi nega musulmon bo'lding yagona uchta bo'lmagan ollohni topdim o'sha uchun musulmon bo'ldim dedim men ham bosh ruhoniydan so'radim men butun payg'ambarlarga ishonganim uchun musulmon bo'ldim sen ham payg'ambarlarning hammasiga ishonasanmi deya u ham ha dedi ammo bugungi xristianlik hazrat muhammad sallallohu alayhi vasallamni rad qiladi shunday emasmi dedim u to'g'ri dedi u bilan birga kelgan guruh a'zolari pop bilan urushib ketishdi a biz seni buni islomdan qaytargin deb olib kelgan edik ammo sen uning gaplarini tasdiqlab o'tiribsan deyishdi işte. ular mag'lub bo'lishdi işte. islom va xristianlik orasidagi farqlar nimalar islom olimlari muqaddas kitobning ellik bir joyida xato bor deyishadi ammo bu to'g'ri emas kitobning yetmish foizi xato o'ttiz foiziga ishonsa bo'ladi islomning ichida esa bir biriga zid hech narsa topa olmaysiz musulmon bo'lgandan keyin hajga boribsiz kabani ilk ko'rganda nimalarni his qildingiz Ah, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qabri yonidan o'tayotgan edim qo'limni osmonga ko'tarib ey ollohning rasuli sen islomni olib kelganingda sening payg'ambarligingga ishonmagan edilar men bu yerdan hayqirmoqdaman valohi billahi sen ollohning bizga jo'natgan oxirgi nabiysisan deya hayqirdim kabani ke yoniga kelganimda unga salom berdim o'zi ibrohim alayhissalomni sevar edim rasulullohga ko'p salovatlar aytdim sallalohu alayhi vasallam musulmon bo'lgan kunlarimda rasulullohni ko'p ko'p tushlarimda ko'rar edim yuzlariga qaray olmas edim ko'zim qamashib ketardi portugalcha tilda savollar so'ragandim tushlarimda siz bir da'vatchisiz braziliyaga islomni yoyishni maqsad qilib qo'ygansiz bu ish qanday davom etmoqda ha braziliyaning 28 ta viloyatidan 26 tasini aylanib chiqdik braziliyaliklarga islomni tanitmoqdamiz lotin amerikaliklar yetarlicha islom haqida ma'lumotga ega emasdi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga mahkam yopishmog'imiz lozim o'shandagina islom yangidan kuchlanadi shunaqa marziya <laughs> sadam turk tilidan tarjima qildi